Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. At göçtü meselesi Hanefi mezhebini uzada ilk aldığı mütekaddim Hanefi ulemalar bilen müteahhir Hanefi ulemalarının demek karışları arasında fark bilen fark kıladı. Demek at göçü ilk mütekaddim Hanefi ulemalar İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhinin uzlarını fatvaları bilen o'sha davrdagi sharoitdan, vaziyatdan, odamlarning holatidan va mu'min musulmonlarning otga bo'lgan ehtiyojidan kelib chiqib, otning go'shtini makruh deb aytilgan. Ammo keyinchalik ot haqidagi kelgan hadislarni ulamolar o'rganib, uni vazifasi jihod uchun minish davri tugaganligi, bugungi kunda endi uni o'rniga boshqa vositalar ko'payib ketganligi e'tibori bilan demak, otni so'yib yemoqlikka ruxsat berganlar. Ayniqsa mutaaxir hanafiylar bu masalada kenglik bor. Bir shu o'rinda qiziq holat bor. O'zi aslida Hanbali va Shofiy mazhablarida ot go'shida kenglik bor. Ya'ni bizdan ko'ra, hanafiylardan ko'ra Hanbalilar va Shofiylarda kenglik bor. Ammo ular bugungi kunda hech qaysi yemaydi. Bizda ulardan ko'ra biroz hanafiy ulamolarining ilk davrdagi mutaqaddim ulamolarining fatvolari agarchi hozir mutaaxirlar ruxsat bergan bo'lsa-da bizda alhamdulillah iste'mol qilinadi. Demak, ot go'shtini iste'mol qiladiganlar hech bir harajsiz, hech qanaqa bir makruhni yoki boshqa bir narsani qilmasdan yeb iste'mol qilayotganlarini bilsalar, shuni o'zi kifoya qiladi. Allohu